Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zishqibozlari, qo'chqorishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstil oldiga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, qo'zi-qo'chqorlarni sarig'idan siz sarig'idan, kashtanidan siz kashtanidan, polvon-polvonlar, sifatlar udarlardan ketdi, ya'ni Ibrohimjon akamizning xonadonlariga. Soni nechta keldi, yer ichlari qanaqa, hammasini video davomida sizlarga bir qator ma'lumotini yoritib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, O'zbekiston bo'yicha dastakasini qilib yetkazib berishar ekan, bemalol tanishib bilishlarga patilisa qolarasizlar, onasini to'yib emgan, naslga boqaman desangiz ham, ishqibozchilikka boqaman desangiz ham, foyda qilaman, foyda qilgani boqsangiz ham, har tomonlama qolipingizga tushadigan qo'zilar ekan. Ibrohimjon aka, hormen endi. Salomat bo'ling, Vahobjon, yaxshimisiz? Rahmat, tanjonim soqqina, charchamayapsizmi? Ha, bormilar. Ishlaringiz yaxshimi aka? Ha, sekin olyapmiz. Aka, bitta yo'qolib ketdingiz, lekin zo'rini olib kelibsiz. Boshladi, xudo xolasa kelishdi, boshladi. Ko'zlar tushdi boshladi. Ko'zlar tushdi boshladi. Xudo xolasa. Nechta olib keldingiz bu safar aka? Hozir 95 ta. 95 dona, 5 dona kam 100 ta. Ha, 5 ta kam 100 ta. 5 dona kam 100 ta. Ko'ryapsizlar, muqarrilar. Buning ichida sariq, kashtan, qoralari. Ha, sariq ko'p kashtan. Ko'pi simjun, hisora qo'yinglar. Xo'p, bularni Xo'p, bularni necha oylik bo'ldi bular? Nechtasi qo'shqon, nechtasi sariq? Bular oldi 5 oylik. Farhodjon, oldi. Mana. Endi kichkinalari ham bor. 3 oyliklari ham bor buning ichida. Buning ichida 5 oydan 3 oygacha. Qo'zi, oldi qishki qo'zi. 5 oydan 3 oygacha. Ya'ni sog'lom turgan qo'zilar. Xudo xolasa sutga to'ygan, qish ko'rgan qo'zilar ham bor ichida mana. Misol uchun ular qani hali pardozlari ham bo'lgan yo'q, lekin uzun qo'zilar sifati ham yo'q, zo'r. Bo'yi ham yaxshi. Bo'ylarini ham ko'rsatib beraylik mana bu qo'zilarni. Yemoq uchmog'ini ko'rdingizmi ular? Ushlab turchi metrda bo'ylarini ham ko'rsatib beraylik. O'lchading bitta ko'rsatsak zo'r-ku. Yemoq uchmog'i zo'r endi. Qo'zilar qarang, Farhod aka. Qo'qari? Qo'yli. Boqqan cho'ponga rahmat deydi-yu. 85 chiqyapti sokan, 84. 85. Bo'yini ko'rsatib beraylik asosan. Mana. Bo'yin ko'radigan bo'lsak, nega qo'yding? Uha, bo'g'ib qo'yamiz. 70 deylik, 70 plus. Asha 65 70 sm atrofida bo'yi bastilari. Bularningcha sog'lig'i yo'q dedingiz-a? 4 ta sog'lig'i bor. 4 dona sog'lig'i bor. Qolgan hammasi qo'chqor. 4 ta sog'lig'i ham kichkinaroq. Ha, sog'lig'i kichkinaroq 4 donasi. Bo'lsinglar baqa. Bonusiga o'sha odam olgan odamga 4 dona sog'liqchasi ham bor. Kichikroq, yoshroq u, 2,5 oy, 2 oylik. Mashina ichida eng kichkinalaridan. Endi o'rtaga chiqaramiz mali. Endi asosiysi joyida buni. O'zmanjon o'rtaga chiqaringlar. Ramzon aka. Hech bir qidirasiz buni. Hammasini bir joyga olganga, o'sha 95 tasini bir joyga olsa. Hammasini bitta olganga bitta narx aytib beraver-ya. Aha, hammasini bitta olganga optim narx aytingchi, nech pul qilar ekansiz aka? 1 million 700 baho aytyapmiz. Aha. Tushib beramiz. Qancha qilib berasiz? Hammasini bitta joyga sidirmaganga 1 million 600dan qilib beraman. 1 million 600. 1 million 600dan. Endi tanlab olishga kattaroqdan tanlasangiz pichcha qo'shiladi, kichkinaroqdan tanlasangiz yengilroq qilib beraman. Demak, undaqangi katta sariqlarining ichidagi undaqa kattalari, kashtanlar tanlasa qo'shiladi. Qo'shiladi. Undaqangi kichkinalar tanlansa bir-ikkisi ayriladi. Pichcha ayriladi. Yemoq ichmog'iga xudo xolasa bir hafta. Yemoq bir hafta garantiya. Ko'ringlar. Xudo xolasa qo'zilar mana 2-3 ta bo'ylarini ko'rsatib beraylik. Bo'ylari o'sha eng kichkinalari shu 65 atrofida, oldi 70 tepasida bo'yi ko'pini. 5 sm plus, 5 sm minus hisoblaveringlar. Lekin mana qo'zilar misol uchun vobshe dahshat qo'zilar. Ibrohimjon aka, rangini qarang. O'rtaga chiqar, mashina o'tib ketdi-yu. Ibrohimjon aka, bunaqa narsa. Nechta olsak bepul bo'ladi dastavka degan savolni berishyapti-da. Nechta olishdan keyin telefon qilishaversan. 2 tami, 4 tami, 10 tadan oshig'i misol tog'dag'iga bo'laveradi, 10 tadan oshig'iga. Aha. 2 ta 4 taliklarga vodiyga ham bor. Ha, vodiyga ham qilib beriladi masalan. Kelishilgan narxda qo'zilar. Samarqand obunachilarimiz 5 ta olaman, 4 ta olaman degan bo'lsa kutib olishadi. Uni ham chiqaramiz, uni ham chiqaramiz, faqat 1 kun yarim kun cho'zilib qolishi mumkin. Aha, kutib olishadi. Lekin qo'zilarning rangi, sorti, qarang, numba figuralarini hammasini nihoyatda tiniq qo'ylar. Hammasini bitta olaman deganga 1 million 600 qilib beramiz. Tanlab olsang, jitsa-jitsa qo'shiladi, aytdim-ku, yana aytib o'tdim. Hali 1 million 600 ga ber, 10 ta olaman, 20 ta olaman deyishmaydi. Jitsa-jitsa qo'shiladi. Kelishamiz xudo xolasa. Xudo xolasa rozi-rizochilik bilan qilib beramiz. Lekin rangi, mana rangini qarang, nihoyatda zo'r. Ko'p kashtan qo'ydi. O'tgan yili ham haftada
iki parça gelirdi, iki isteden turista koy gelirdi. Yani başlandı, bu da falasa. Gelişti başladı. İnşallah. Bu alanın yukarıya uzun uzun. Telefon kısalarız, narkını otobüre ediler. Çünkü bunu tergi, bu da falasa serap. Serap. Bu da falasa optum optum sizlerge yani. Lakin kozunun hayatta küçülü, misal uruka saklayman diyerlerge yanaşır. Taneyleri geldi yukarıya. Bunun içinden 19 en kişinin acırat verirseniz ne bilen verirsin diye. Ramazan Eke bilen. 13 tane kadar uğrayın, 10 en kişinin acırat. 1 milyon 300 bin isimden kadar uğrayın. O da salla verirsin. Uzun talla verirsin. Lekin o kottalan talla salarız. Kottaların narkı umumen başka narkı bulardı. Hop, bunun içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 ta sarı kadar. 10 ta narkı tamamen bir tarafı. 10 tane sarı kadar. 10 tane sarı kadar nasıl kendine gelişemiz? Telefon kılışı olursun, geliştirip vereniz. Geliştirip. Ulan bunu tırs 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 satamız. Tırs tırs at görelim. Az yine adam fayda kısa oldu. Biz geç köpüş artmaz. Azıdan fayda? Azıdan fayda. Zitçe etçe aldıken bassa, yürgüsü yürgüsü satamız. Lakin kozunu, mokarın sıfatını bana. Kiçkinelerini ne yapalım? Kiçkine bu yani bana ne? Kiçkine o yani bana mokarın. Ulan zatı zor koydu balları iken de. Çupan. Mokarın hemen zot bir birbiridan zo'r. Bolalar ham qo'shgan ekan, yaxshi sog'liqda ham qo'shgan ekan-da, bolalarim juda chiroyli bergan. Ko'rsating. Ham qo'shgan ekan, qarang. Yana o'rdi. Farhodjon. Qoyil, qoyil. Otasiga rahmat. Hozirlar xudo xolasa, olgan odam borki, baraka qiladi. Misol uchun o'tgan yilga olgan klientlarimiz ham shundaq ham telefon qilishyapti. Qo'zini boshladingizmi, boshladingizmi deb. Endi mana boshladik, xudo xolasa, dag'i to'xtamaydi. Kecha olib ketishdi ham 2 dona tanlab olib ketishdi ichidan. 2 dona tanlangan. Eski olganlar. Endi 100 ta qo'ydi ichidan 2 ta chiqib ketsa nima o'zgarib qolardi. O'shtaqa kommentariyalar ketib qolibdi. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yaylik. Ramzon aka, manzilimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo Textilda, o'sha Ibrohimjon Optimchi, yurarsiz, tanidilar. O'sha doimgidek sizlarga optim olib keladilar, optim tarqatadilar. Bitta yumalashiga beradilar. Kelasizlar. Yo'lida bo'ladi, yo'lida. Telefon qilish olsun bemalol. Qanaqasi, qana ma'lumotlar, qana qo'y, nechta? Yo'lda qilib-a? Ha, ajratib xolasa kelishadi. Xolasa Telegramdan, WhatsAppdan video qilib tashab beramiz, ko'rishaveradi. Qanjoni sog' bo'lsin. Do'stlar, kelaverasizlar mana qo'zlarimizni xil-xillari, zo'rlari, ko'yingizga yoqadiganlarini terib, tanlab olasizlar. Narxi kelishilgan holatda dastavkasi O'zbekistonda qilib yetkazib beriladi. Uloqcha otga o'xshab bir-birini surib kirib ketyapti epodaga. Gap yo'q. Obshiy soni 95 dona. 4 dona soliqchasi bor ekan. Hali o'tishini ko'rsataylik aka. Hali o'tiydimi deganlarga, mana yaylovga boqsam bo'ladimi deganlarga mana. Yeyishlari mana. Hammasi kallasini ko'tarmayapti. Ularda hali qonni ham boqilgan yo'q. Qonni boqilsa gummullab boshqacha bo'ladi. Bu yaylovni qo'zisi, to'g'rimi Ibrohimjon aka? Ha, bular to'g'risi biz o'zimiz ish bilan hozir kelib turibmiz biz ham. Gap yo'q. Qo'ylar kelgan, qonnini boqqanimiz ham yo'q, to'g'risi gap. Ibrohimjon aka yaylovni qo'zisa bularni? Yaylovni qo'zisi. Gap yo'q, mana do'stlar, yaylovni qo'zisini olsalaringiz maza bo'ladi, cho'zilgan bo'ladi. Uzun qo'ylarda maza qilishadi. Baraka topadigan. Like bosishni unutmaysizlar do'stlar, doimo sog' bo'linglar.